assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar ikkinchi darsimizga xush kelibsiz bu darsda biz saytga logotip qo'yish va saloha qo'yishni ko'rib o'tamiz avvalambor sayt dizayni va vijitlar nimaligi haqida tanishib olamiz sayt dizayni deganda mana siz ko'rib turganingizdek turli xil bolalarga mo'ljallangan saytlar qilingan va bu yerda ko'rib turibdiki turli ranglar ishlatilgan ko'proq rasmlar ishlatilgan bolalarni e'tiborini qozonish uchun endi mana bu sahifani ko'radigan bo'lsak bu yerda institutga mo'ljallangan saytlar u yerda ranglar kamroq ishlatilgan ya'ni ko'p ishlatilgan ranglar asosan bitta ikkita yoki bo'lmasam uch xil bo'ladi boshqa ranglar ishlatilsa ham juda judayam kam foizni tashkil qiladi ya'ni misol uchun bir ikki foiz qolgani asosan ikkita yoki uchta rangda bo'ladi mana mana bu rasmni qaraydigan bo'lsak deyarli ikkita rang ishlatilgan ikkita rang ham bir biriga yaqin mana qora rang ishlatilgan bu qoraga yaqin qolganlari ham qoraga yaqin ya'ni bitta rang deyilsa bo'lardi manimcha xo'p demak sayt dizayni deganda mos bo'lgan grafik elementlar shakllar shriftlar va ranglarni ishlatilishi tushuniladi ya'ni saytdan kim foydalanadi uning yoshi uning ishlash sohasi yoki bo'lmasam qayerda o'qishi uning psixologiyasi va hokazo qiziqishlari bir qancha mezonlarni hisobga olingan holatda mos bo'lgan ranglar shriftlar va rasmlar shakllar tanlanadi bu ham bitta soha u soha egalari dizayner deb nomlanadi biz bunga bosh qotirmaymiz sababi bu muammolar bu masalalar shablonda hal qilib qo'yilgan ya'ni biz shunchaki nima sayt qilmoqchi bo'lsak shundan kelib chiqqan holatda mos bo'lgan shablonni tanlaymiz va ishlatib ketaveramiz Demek bu sayt dizayni bo'ldi endi widgetlar keladigan bo'lsak widget bu alohida bir qism tushuniladi misol uchun deylik mana bu tepa qismida menyu joylashgan bu ham bitta alohida widget deb bosak bo'ladi bu yerda mana yangiliklar bu ham bitta alohida widget. ya'ni yangiliklar bloki menyular bloki yana qandaydir funksiyalarni bajaradigan blok ya'ni alohida bitta mavzu bo'yicha alohida bitta qism desa ham bo'ladi demak bular widget bo'ldi endi saytimizga o'tib o'tib logotip qo'yishni ko'rib o'tamiz bizda hozir mana mana bunday logotip bor buni hozir ochib qaraydigan bo'lsak oq foni bor oq fonni biz o'chirib tashlashimiz kerak deylik mana bu yozuvlarni olib tashlamoqchimiz ya'ni mana bu belgini o'zini qo'ymoqchimiz endi shu rasmni taylab olishimiz kerak bo'ladi uning uchun mana bu pfotop nuqta com saytiga kirishingiz mumkin xohlasangiz fotoshopda qilishingiz ham mumkin lekin bu saytni yaxshi tarafi agar fotoshop bo'lmasa uni o'rnatib o'tirishga hojat yo'q mana tashladim endi kerakli qismini belgilab olaman undan so'ng enterni bosaman undan so'ng oq ok funini o'chirib tashlaymiz mana delat tugmasini bo oq ok fonni bosdim va delatni bosib fonni o'chirib tashlaymiz endi shaffof holatga keldi pngga saqlaymiz sоranini bosamiz mana shu papkaga kirib manbu rasmni qirqib oldim control x yordamida va keling buni hozircha nomini o'zgartirib turamiz endi mana mana bu belgini mana tashladik endi logoni ko'rsak bo'ladi log log logotipini qo'yish uh, uchun mana bu kiramiz undan keyin castomaz menyusiga kiramiz undan so'ng site identity menyusiga kiramiz mana endi slet logoni bosib logoni logotipni ko'rsatib yuboramiz select tugmasini bosamiz to'liq olish uchun mana buni kengaytirib qo'yamiz a mana bo'ldi mana logo qo'yildi tayyor endi salohasini o'zgartiramiz mana salom buni to'g'irlab qo'yamiz salom international school mana bo'ldi bu darsimiz tugadi keyingi darsda biz fon va tasvirlarni tahrirlashni ko'rib o'tamiz keyingi darsda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling